Bunu bo'lib berish varianti yo'li imkoniyati bormi? 7000 pul sanagan odam olib ketish imkoniyati bor ekan. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi aka? Bor. 2000 pul sanab turib qolganini o'zaro olgan narsaga kelishsa bo'ladimi? Mana 3000 sanaganga imkoniyati bor ekan. 1 yilda. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan UzDrive admini Islomjon Aziz do'stlar. Videoga yoqsa albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Xudo xolasa yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. O'sha dehqonlardan so'ragan obunachilarimiz uchun dehqonlardan ham ko'rsatishga harakat qilganmiz do'stlar. Videomizni boshladik. Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun ma do'stlar, ikkinchi qismga Captivalardan boshladik. Holat ideal holatda 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz yaxshi. Xo'p, pultlarimiz o'rnatilgan. Ushbu avtomashinamizga Magicar pultlarimiz o'rnatilgan. Tak, yurgani qancha aka buni? 200 000 km yurgan avtomat korobka. Xo'p, chuqur polilar qilingan. Aka, bu tirichilikdami egalaridanmi? Egalari o'zimizda. Xudo xolasa, dokumenti bexijolat xudo xolasa. Xudo xolasa bo'ldi. Aha, 2.65 talik temir metanimiz bor ekan. Ushbu avtomashinamizda. Tak. Qani. Xo'p. 3-2lik abion motorimiz, 3-3 pakelina reduktorimiz, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshi. Aka, ochilganmi, ochilmaganmi bu? Ochilmagan. Krishkasi yo'q ekan xolos-da. Xo'p, 2ta reduktorimiz bor ekan. 3-3 pakelinadan xudo xolasa. Nima deysiz aka? Ha, reduktor 2taligini hisobiga. Krishkasini olib qo'yilgan ekan. Xo'p, orqadan ko'rinishlari. Sizlarga rahmat o'g'lim. Sog' bo'lasiz aka. Mana orqa ko'rinishlari, kolonkalarimiz o'rnatilgan. 65 talikdan 2ta o'rnatilgan. Xudo xolasa temir metan ekan, xudo xolasa. Kraskasi qanaqa aka bu? Nariqani eshigida. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, kamgina kraskasi bor deyapti egalaridan ekan do'stlar. Aka, ha, nay tomon dami qo'yib yuboryapti. Xo'p, desak. Ha, bu tomonda jingdek ekan-a. Balon yangi, prosta yo'lda yangi bo'lib. Dan yo'lda. Aha. Bo'ldi akajon, buni narxini qancha so'rayapsizlar? 10500 kami bor. Kami bor ekan. Aka, narxsan emas, 9 ga bitqizsak bo'ladimi? Qanchani ko'rdi sir bo'lmasa? Ha, 10 ni tepasida ko'rdi. Aka, buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Bor. Bir yilgacha. 4 oygacha ajdanaga imkoniyati bor ekan. 7000 pul sanagan odam olib ketish imkoniyati bor ekan. Boshqa mashinaga batareyaga? Imkoniyati bor. Bank orqalichi? Bank orqali ham kelish imkoniyati bor. Aka, sizniki ham bas, bizniki ham bas, ichcha ko'proq to'lab yuboramiz deb. 5000 dan boshlasak bo'laveradimi? Yo'q, 2000 dan qolamiz. 6 dan. 7000 pul bor. 7000 sanagan odam olib ketish imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozorlaringizni bersak aka, sog' bo'lasizlar. Inomarka so'ragan obunachilarimiz uchun ma do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Inomarka avtomashinasi, holati ideal holatda 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka bu? 135 000 km yurgan Prado o'sha avtomashinamiz. Ko'ringlarchi, holati ideal holatda. Bu aka, hop, Prado uzr do'stlar. Mana ichki holatlari, yoppa ko'rinishlari. Mana avtomat korobkamiz, mana barlarimiz, materiallarimiz kojinli, porfirinli. Holati ideal holatda mana. Desak, oldini ochib olsak, mana. Oldini ochdikmi? Oldini ochdik. 207lik ekanmi bu? 207 ekan hamshini motordan. Propanaganda. Propandan harakatlanadi do'stlar. ABS sistemamiz, konditsionerimiz bor ushbu avtomashinamizda. Tak. Oba. Ana. Qopqa ko'rinishlari. Bu toza kraskasi. Qaytdi. Mana shu yerda petnosi bor, xo'p bo'ladi. Ha, bunisi laminat. Qirilmaslikka, har xil narsa tegganda qirilmaslikka. Bo'ldi aka, mana orqadan ko'rinishlari. Aka, davernus ham beraverasizlarmi? Davernus ham berilar ekan ushbu avtomashinamizga. Bu tomondan ochiladi. Nay tomoniga o'tib olsak, yoppasiga ko'rib olsak mana do'stlar. Dubay aka, amerikanskiy salonda. Ha, Dubay aka, amerikanskiy salon, xo'p bo'ladi.
mana. Tak. Oba. Mana kojini salon, mana kontrol sistemalari bu yerda. Ko'rindigi umiddaman. Mana yopiq ko'rinishlari, kojini salon. Bo'lganda ham, monitorlar o'rnatilgan ekan. Tak. Aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar? 46000 ozgina kami. 46000 ozgina kami bor. Aka, narxsanasak, qancha atrofida bitib qoladi? Kilitlerimiz, kilitler. Kaçanı gördü? Ya indi çıktı bugün. Birinci bozarı, başka makineye batteriye? Batteriye Malibu'ya kilitli. Malibu'ya. İki torluğuya Malibu'ya kilitli. İmkaniyatı var iken fakat para rengi. Aka, bunu bölüp veriş varianti öyle imkaniyatı var mı? Yok, paçta yok. Nakt bölüye kilitli. Cinnepinde yetmek olsa? Yetmek olsa, 10-15 gün kilitli olarak. 10-15 gün imkaniyatı var. Hop oladı. Uzağı 20 gün kilitli imkaniyatı var. Bozola endi bir sanki sağ olun. Aramız için var dostlar. Nabattaki hafta maşinamız. Lasetti hafta maşinası. Körülerçi holat izleyen holatta. Aka bu ne çiddet? 13. Yürgen kança? 179 bin kilometre yürgen. İkinci payısı. Çihol poliyle kılıngan aken ha? Çihol poliyle kılıngan. Uş bu hafta maşinamız gibi oldu aka. Putlarımız var, unutulmayan olsa, putlar unutulmayan. Davranış verir orası ama ki, davranış verir orada mı? Dokümanımız yeter bir tada. Lağlasa buldum ana. Hidrolikamız, ABS sistemimiz, yapı kurunuşu. Lağlasa. Motor afotumuz yok ha, lağlasa. Yok. Kiraskas kanak ha ki. 30% meşeşi diyen var mı? O bolada. 30% kiraskası var. Optura paralarımız unutulmayan. Hop, şaffof temir metan. Zapaskamız yaxshi, xudo xolasa. 7000'den tushib beradi. 7000'den tushib beriladi. Kami bor, ha, xudo xolasa. Yo'lda qilib berasiz. Kalinkalari qanaqa? Bu yerlarda ham bor ekan. Hop, aka, naqsanamiz. 6 ga bitqisi bo'ladimi? Dangaliga. Qanchani ko'rdi, sir bo'lmasa? 64 ga berilmadi. O'sha berilmagan narxiga kelishadimizmi? Avtomat ekan, do'stlar. Ha ki, vermegeniz ki, dengeli ki, şatır telefon kısa, cinne koşadı. Cinne koşularken bunu, böyle beriş varyant yoluyan var mı ki? Var. 2000 pul sanaptır koyganını, o zara oge nasiye kelisi buladı mı? 3000 sana gengi. 3000 sana gengi inkoniyatı var iken, bir ilde inkoniyatı var mı? 6 ay geçe inkoniyatı var. Bank orkali bitkisiyen buladı mı? İmkoniyatı var. Cinde pinde yetmek olsa o zara oge, mindirmezsen kelişi uğramız mı? Bunu siyem imkoniyat var xudo xolasa. Başka maşinaga barterga kelishib oladi. Xo'p, bozoringizni bersangiz aka, sog' bo'lasiz. Aramiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avto mashinamiz Gentr avto mashinasi 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka buni? 29800. Xo'p, balonlarimiz yaxshi. Xo'p, putlar o'rnatilgan. Aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Egalardan. Davringiz beraverasiz xudo xolasa. Chiqib qo'linglar qilingan ekan. Mana yoppa ko'rinishlari. Tak. Oldi orqasini ko'rib olsak. Tak, nomeri ham chiroyli, ikki o'xshadi. Tak. Mana, nomerlari ham chiroyli nomerdan. Xudo xolasa. Xo'p, 1.5 motor Euro ekanda bu, aka. Shunaqami? Xo'p bo'ladi. Gidrolikamiz, 3-3 pokolenya reduktorimiz, standart tormozimiz. Tak. Desak, tozami aka bu? Tozami bu? Tozza, xo'p. Mana orqadan ko'rinishlari. Yuvilgan. Nima deb yuvilgan? Moykadami? Bo'ldi. Bo'ldi mana zapaskalarimiz tushmagan, 100 temir metan o'rnatilgan. Ushbu avtomashinamizga petnorex topchasi yo'q, ha, xudo xolasa, aka. Kraskasi yo'q ekan, xudo xolasa, aka. Qancha? 10 mingdan tushib beriladi. Qo'rashyapti. Qancha ko'rdi? Sir bo'lmasa, aka. 89 ni ko'rdi. O'sha bermaganingizga 2.5 ga bering. Ana. Dangal xaridor bo'layaptilar. Bering aka. 2.5 ga bering olamiz. Qo'shamizmi? Buni chiqan 17. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi aka? Yo'q, aka, bunday qilaylik. Jinni pulimizni yig'ishtirguncha ajdana qilib beraverasizmi? Bizga. Faqat naqdga kelishlar. Bank orqali bitqizsak? Endi uni ham kelishib oladi. Unisini kelishib oladi. Boshqa mashinaga batterga? Yaxshi. Ana, baraka. 8.5. Zo'r bo'ldi. Qanchaga sotmoqchisiz? 9 pastda. 9 pastda gaplashasiz. Jinni qo'shing aka siz ham.
Bo'ldi. Bozorlaringizni bersin aka, sog' bo'lasizlar. Epika so'ragan obunachilarimiz uchun ma do'stlar, birinchi qismga epikalardan boshladik. 2011-yilda ishlab chiqarilgan rangi osvetda ko'ringlarchi, holati ideal holatda, balonlarimiz yaxshi holatda. Tak, oldi orqasini ko'ramiz. Yurgani qancha aka buni? 207 000 km yurgan. Rullarimiz almashtirilgan mana do'stlar. Mexanika korobka, chexol taqsa bo'ldi degan nomda olasa. Aka bitirchilikdanmi, egalardanmi? Egasidan. Xo'p bo'ladi. Tashqari ham jindek sovuq do'stlar. Shu sababli egalari nima qilyapti? Jindek ichkarida o'tirishibdi. Xo'p, akkumulyatorimiz yaxshi, yashil holatda. ABS sistemamiz kattakon, 2-tur V-obrazli motorimiz. Konditsionerimiz, Eurotor italyanskiy gazlarimiz o'rnatilgan shu avtomashinaga. Ko'rishlaringiz mumkin, holat ideal holatda, xudo xolasa. Mana, yoppa ko'rinish. Tak, orqasini ham bitta ko'rib olsak. Mana orqada opsiyalarimiz. Tak, deganda mana ustalik temir meta o'rnatilgan. Qani, hop, mana zapaskalarimiz yaxshi holatda, xudo xolasa. Oba. İçi hem cüda başka çeken o ha ki, Xudo xolasa. Hop, bunu motor rasxodimiz yok ha Xudo xolasa. Çünkü nima motorimiz? Yok, o'zini radnoy motori 2000 umr ochilmagan. Ochilmagan Xudo xolasa. Hop bo'ladi. Hop, doverens beraverasizmi aka? Doverens beriladi. Narxini qancha so'rayapsiz? 8.5. 8.5 kami bor Xudo xolasa. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Aha. Chip-chip rextopga joylari bor atvatda. Xo'p, aka bunun bo'langoni 7 ga kelishib olamizmi? 7.5 da atrofida kelishamiz. Qanchani ko'rdi sir bo'lmasa aka? 608 ni ko'rdi. O'sha ko'rma bermaganingizga imkoniyati bormi? Dangal odam bo'lgan bo'lsa. Kelishib olishimiz mumkin, xudo xolasa. Bo'lib berish varianti yo'lchi. 5-5.5 bersa ketadi. Jinni bilan yetmasa qolganini variantga kelishdi imkoniyati bor ekan, do'stlar. Egalardan toza dehqonlardan do'stlar. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q. Yo'q, xo'p bo'ladi. Bank orqali bitqsak ilojisi bor unisini ham bo'ldi. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'lasizlar. Navbatdagi avtomashinamiz Epica avtomashinasi. Ko'ringlarchi, holat ideal holatda, maloshni svetda. Ushbu avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, 4 balonimiz yaxshi holatda. Xo'p, 180 000 yurgandingizmi? Ha, 190 000 km yurgan avtomat korobka ushbu avtomashinamiz. Mana ichki holatlari. Aka bu egalardanmi yoki tirichilikdanmi? Egalardan. Davernis beraverasiz. Kojinni salon ekan, holat ideal holatda, xudo xolasa. Alloh orqasini ochdik. Video registratorimiz ham bor ekan. 3ta detallar kraskasi bor deyapsiz. Qaysi detalda aka? Kapot, orqa qanat. Xo'p bo'ladi. Ichiga o'tmagan-a? 3ta detallar kraskasi bor ekan. Tak. Mana. Xo'p, chugunnimi motor? Chugunni motor qilib bergansizlar, rasxoti yo'q, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Akkumulyatorimiz yashil, yaxshi holatda ABS sistemamiz bor. Eurotor italyanskiy gazlarimiz. Mana bu yerda. Xo'p, desak konditsionerlar bor, xudo xolasa. Tak. Desak mana bu tomondan ko'rinishlar, orqalarini ham bitta ko'rib olsak, choklari, joylari xudo xolasa yaxshi holatda. Tak. Davernis beraverasizmi aka? Davernis berilaveradi. 100 000 temir metan shaffof o'rnatilgan. Qani, oba, mana zapaskalarimiz yaxshi, xudo xolasa. Oba, aka buni narxini qancha so'rayapsizlar? 6800 kami bor. Aka, 6 ga bitsa bo'ladimi dangalaga? Qanchani ko'rdi sir bo'lmasa? 62 ni ko'rdi. O'sha bermaganingizga kelishib olamizmi, imkoniyati bormi? Xo'p bo'ladi. Jinni qo'shamiz, kelishamiz xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Kelishaveradi. Bo'lib berish variantgacha. Dokumentimiz chetda bitaveradimi xudo xolasa? Xudo xolasa o'zingizda bitadi. Aka, jinni yo'lini qilib bering, pulimizni yig'ishtirguncha. Ajdanaga. Xudo xolasa, bank orqali bitqizsak? Ilojisi ham bor xudo xolasa, bo'ldi. Bozorlaringizni bersan aka, sog' bo'lasiz. Mali bu so'ragan obunachilarimiz uchun ma do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Mali bu avtomashinasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan, stanoy svetda yurgani qancha aka buni? 170 000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, mana oldini ko'rinishlari, oldi opsiyalari 2.4 li abion motorda. Davernis ham beraverasizmi aka? Davernis ham berilar ekan. Xo'p, 4ta balonimiz xudo xolasa yaxshi. Mana
mexanika korobka. Ushbu avtomashinamiz chexol polilar qilingan, holati yaxshi, xudo xolasa. Tak, oldini ochib olsak, oldini ochdik, xudo xolasa. Ash kapotni uchida mashetda bormi aka? D kraskasi? Mashetda petnosi bor. Xo'p. 2-3 detal deganda, biroq 30% deymizmi? Xo'p bo'ladi. 4 detalda bor. Xo'p bo'ladi. Evrotor italyan gazlarimiz, 2.4 avion motorimiz va Brasnik ABS sistemamiz, yashil akkumulyatorimiz, yashil holat degan yaxshi konditsionerimiz bor, xudo xolasa. Gidravlikamiz ham bor ushbu avtomashinamizda. Oba. Holati yaxshi, xudo xolasa. Aka, bu tirichilikdami, egalardanmi? Yo'lda qilasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa bo'ldi. Sensorni datchik. Zativit. Kamera? Yo'q. Hop, say orqalari mana. Qani, oba, zapaskamiz bor, o'zini radni zapaskasi. Ustalik temir metan? Bo'ldi. Temir metan. Nechta detalda kraska endagi? 4 detalda, lekin birortasi ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, xudo xolasa. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 11.5 dan o'tib beramiz. 11.5 dan o'tib beriladi. Aka, narx sanab 10 ga olib ketsak bo'ladimi? Yo'q, 10700 ga bermadi. 10700 uji ko'rdi. 100 sum 200 sum bilan bitib ketadimi, xudo xolasa? Bitib ketadi, xudo xolasa. Oz-moz bilan bitib ketar ekan, buni bo'lib berish variant yo'li ham bormi aka? Yo'q, variant beramiz, chunki oldingi mashinamizdan variantda turibdi. Aha. Aka, bunday qilsa-chi bo'lmasa, jinda yetmay qolsa, pulimizni yig'ishtirguncha imkoniyatini qilib beraverasizlarmi? Chap-chaga? Buning uchun qatiyabi uzog'i bir oyga. Ha, unaqa yo'llari bor. Unaqa yo'llari bor, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Bo'ladi. Imkoniyati bor. Bank orqali bitkizib olsa ham bo'laveradimi? İlacı var mı? Şimdi bank öyle kuramız ya. Kuramız. Eğer vakti yaparak. Misal için bir günde bitkisi var hemen ise. Dengel adam mısa? İnge bol uğradı. İnge bol uğradı. Oldu. Bazarlayını versen ki sağ olasın. Bu soruyu aboneçilerimiz için bana dostlar. Nabattaki avtomaşinamız Malibu avtomaşinası 2020 yılda işlep çıkarılırken. Hop. Yürgen'e kaç ayda ki bunu? Balonlarımız yakışı. Yenge maşine. Aksiyaga çıkan diye yapsa bunu. Aksiyaga çıkan 7000 yurgan? 10000. Ha, 10000 yurgan. O. 1.5'li mi? 1.5'li motor. Turbo da endi. Material sidinalarimiz, mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Barlarimiz, avtomat korobka. 6 bosqichlik mi? 6 bosqichlik. Korobkamiz. Mana. Yuklarimiz. Ushbu avtomashinada turbo shildinglarimiz, dokumentimiz shu yerda bitaveradi, aka. Sirasi bitaveradi. Hop. Ya'ni notariusda pul sanlan olur ekan, xudo xolasa. Sensorli datchiklarimiz orqada. Xo'p, dizimni yurar ekan. Mana orqalarimiz, zapaskalarimiz yaxshi, tizgi o'chmagan. Tizilgan, qirilgan joylari yo'q-a? Xo'p bo'ladi. Yangi Malibu minaman deganlar uchun maxsus, xudo xolasa. Hop, ana, hop, ana. Turbo kompressorimiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, konditsionerimiz, ABS sistemamiz bu yerda. Akkumulyatorlari yaxshi, umuman rasxodi yo'q ushbu avtomashinamizda. 1.5 abyomda motorimiz. Aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar? 23 mingdan tushib beramiz-da. Hasan aka, 23 danmi-da? 21 ming tushib beramiz. 21 mingdan tushib beriladi. Tushib beriladi, plus. Aha. Kredit bankdan nimasi bor buni? Aha. Zavoddan qarzi bor. Xo'p, 11 oy 5.600.000 dan aka. Befoiz. Befoiz. O'sha aksiyaga chiqqan paytdagi olingan. Aksiyali mashinalarni qo'shdi. Xo'p. Boshqa mashinalarni ustidan berib turib ham kelishdi. Barterga ham imkoniyati bor. Barterga ham chichapicha yo'lida qildirib. Misol uchun 10.000 berib turib qolganini o'zaro kelishsa ham bo'laveradimi? 10.000 berib turib qolganini sizga ham to'laveramiz, bankka ham to'laveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Bozorlaringizni bersan aka, sog' bo'lasizlar. Mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Malibu avtomashinasi 2018 yilda ishlab chiqarilgan, pon usti navorot qilingan ushbu avtomashinamiz. Holati yaxshi, holati yurgani qancha aka buni? 130 000 km yurgan. Oldida sensorli datchiklarimiz bor, orqada ham do bor. Balonlarimiz 8 diskalik. Juda ham derski mashina ekan, xudo xolasa. Tak, tonirovka qilingan ruxsatnomasi bor, ha? Xudo xolasa, bu 2-li abyomdami? Ha, bu ham 1.5 li abyomda. Xo'p bo'ladi, oyna ko'targichlarimiz, kojni material, yerlari, material sidinalarimiz, tak. Spinalarimiz, old orqasini ko'rib olsak, ana. Alcantara'mi? Ha. Rolls-Royce'ga o'xshab, chiroq yonidan ekan, do'stlar, bunisi. Patologiyalarimiz. Aha.
Bo'ldi, hozir ko'rib olamiz aka. Xo'p. Davringiz berib olasizlarmi? Xudo xolasa. Mana zadniy vid kameramiz. Xo'p, sekin orqalarini bitta ko'rib olsak. Qani, qani mana zapaskalarimiz yaxshi holatda, xudo xolasa. Siz g'ochmagan. Tim, qora. Yoqib qo'ydingiz-a o'sha? Patologlarni. Hozir ko'ramiz. Bu ham turbomi? Turbo kompressor. Xo'p. Ha, 2 torlidan. 1.5 deyshganiga. Xo'p. Mana hozir paralarni. Qani mana tarifkaga ruxsatnomalari bor xudo xolasa. Ana menyularimiz 6 bosqichlik transmissiya. O, mana. Ko'rinib yutaman bo'lsa. Tak, aka buni narxini qancha so'rayapsizlar? 23 mingdan tushib beriladi. Jin dedi, petnosi bor ekan do'stlar, 2 donagina. Aka, buni bo'lari variantga ham kelishdi imkoniyati bormi? Bor aka. Variantga ham. Misol uchun 10 ming beramiz, qolganini. Bunda ham banki bormi? Banki yo'q buni aka. Srazi o'zaro o'yin ketaveradi. Bo'lsa variant imkoniyati bor ekan. Eng kami qancha bilan boshlasak bo'ladi aka? 10 ming tepparog'ida kelishamiz. Xo'p bo'ladi. 1 yildan 1 yilgacha qilib beraman. Yo'q. Qanchagacha muddati? 5-6 oy. 5-6 oyga ilojisi bor ekan. Bank orqali ham bitkazib olsak bo'laveradi. Xudo xolasa boshqa mashinaga barteriga ustidan ham kelishaveradi. Xudo xolasa bo'ldi. Bozorlaringni bersak aka. Sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Captiva avtomashinasi 2013-14 3-chi pozitsiya. Ko'ringlarchi, holati ideal holatda, to'rtta balonimiz yaxshi holatda, xudo xolasa. Xo'p. Aka yurgani qancha buni? 45 ming km yurgan akvaprintlarimiz, materiallarimiz o'sha kojinli material bo'lganda ham, aka bu egalardanmi yoki tirichilikdanmi? Egasidan. Davringiz berib olasizlar, xudo xolasa. Xudo xolasa, mana ichki holatlari, avtomat korobka, abagrev sidinalarimiz, barlarimiz, kojinli polностью material sidinalarimiz. Xo'p, bu uchli obyomdanmi yo? Uchli obyomdan. Xo'p bo'ladi. Tak. Desak oldinlarni bitta ko'rib olsak, qani oba. Va birozlik akkumulyatorimiz yaxshi holatda, ABS sistemamiz, mana do'stlar, yashil ekan akkumulyatorlarimiz. Faqat benzinda harakatlanar ekan. Xo'p, desak, kraskalari tozaga o'xshayapti, orqalarini bitta ko'rsatsam sizlarga. Mana sensorli datchiklarimiz. Xo'p, nomeri ham chiroyli ekan. Qani oba. Ana. Aka, davringiz berib olasizlarmi? Davringiz berib olar. Kraskasi tozda shekilliga. Tozda. Petnor rektopki yo'qmi? Yo'q, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Ana. Bismillah rohmanirohim. Ana. Aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar? 16 ming kami bor. Aka, chicha yo'lida qilaylik. Chitik aytyapsizlar aka. Naqsani emas. 12 ga bitsak bo'ladimi danganiga? 12 ga. Chin qimmatroq aytyapsizlar. Toma kraskasi toza ekan, 3-3 payt ekan tozda. 45 ming, ha, yurgani oz ekan. Bo'lari qanchaga kirdi aka? Boshqa pulchilar qilgandir buni, ko'rishgandir. Birinchi bozori. Mahalladachi. Faqat naqd pulga kelishiladi, hali qilinmayapti, baho qilinmayapti do'stlar. Buni qanchalar atrofida kelishamiz aka? Bo'ladi buni 15 ming. Bo'laygoni 15 ming. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q. Aka, jinday pinda pulimiz yig'ishtirguncha ajdana qilib beraverasizlarmi? Hatto bir oygacha. Imkoniyati bor, xudo xolasa. Bank orqali bitkazib olsak, yarim pulimiz na? Qolganini bankda olib beramiz. Unisiga ham kelishaveradimi? Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'lasizlar. Navbatdagi avtomashinamiz Captiva avtomashinasi 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Aka, dokumentimiz chetda bitaveradimi? Xudo xolasa. Yurgani qancha buni? 130 ming km yurgan sensorli datchiklarimiz, nomeri ham chiroyli ekanda, xudo xolasa. Mana gaz o'rnatilganmi? Yo'q, yo'q. O'rnatilmagan, benzinda. Xudo xolasa, bo'ldi. Qilib yig'ishtirib kelsak. Tak, kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 2 ta petnor bor. Qaysi detalda? Mana shu yerda. Yo'q, buni nargacha. Ha, mana shu mashina joyida ekan. Eshik qisib qolganmi? 4-chi pozitsiya ekanda. 4-chi pozitsiya toza to'g'rimi? Ha, 3-chi to'r qilingan.
Hop, bunun motoru qanaqa endi? Abiyom, 3li motordan ha, balonlarimiz yaxshi ekan, xudo xolasa. Hop, davernis beraveramiz deyshyapti, xudo xolasa. Mana ichki holatlari, kojinli salon, abagrev sidinalarimiz, avtomat korobkamiz. Hop, naqa narsalar qo'yib berilgan ekanda. Mana klim kontrol, kruz kontrollarimiz bor. Ko'brikda tashalgan ushbu avtomashinamizga aerobaklarimiz. Tagisak. Hop. Motorni bitta ochib olsak. Ana, hop, ana. Tak, kondisionerimiz 3 va abrazli motorimiz faqat benzinda harakatlangan deyshyapti. Akkumulyatorimiz yaxshi, aka. Yaxshi, ABS sistemamiz kattakon joylashgan akkumulyatorning ay tomonida. Tak, aka, ikkita detalda petnosi bor ekan-a buni. Narxini qancha so'rayapsizlar? 17,5 ming deyapmiz. 17,5 ming. Kami bor. Kami bor. Aka, realni so'ragan to'g'risi hayron bo'lib qoldim. Qanchani ko'rdim? Endi keldik biz ham shu 14 atrofida kelib qolamizmi? Yo'q, 15,5 tepasi. 15,5 tepasida bitiladi. Xo'p, boshqa-boshdagi barterga imkoniyati? Kelish qolamiz. Imkoniyati bor. Ikkitagina petnosi bor ekan aka. Aka, buni variantga ham imkoniyati bormi? Gaplashamiz, mashina Namanganniki. Aha. Endi bu yerda qanaqa variant kelishiladi? Misol uchun aka, misol 1 yilgacha variant imkoniyati bormi? Yarim pulimiz naq. Yo'q, ja 1 yil emas u shu. 5-6 oy. 1 oy bo'lsa. 1 oyga ajdanaga imkoniyati bor. Bank orqali. Bank imkoniyati yo'q. O'zaroqga 1 oygacha imkoniyat qilib beramiz deyapti. Tak. Bank orqali bitsak, iloji yo'q. Boshqa mashinalar berib turib, sizdan sanasi ham bo'laradimi? Boshqasini berib, naqd pulga sanasi, bank aralashtirma. Aha. Yaxshi. Unga kelishdi imkoniyati bor, xudo xolasa bo'ldi. Chevrolet o'sha ravonlarga kelishdi imkoniyati bor, xudo xolasa bo'ldi. Bozorlaydi bo'lsa aka, sog' bo'lasizlar. Avtomashinasi ko'ringlarchi, holat ideal holatda 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, yurgani qancha aka buni? 450 000 km yurgan. Ushbu avtomashinamiz motori bo'lgan bo'lmaganmi? Bo'lmagan. Egalaridan, xudo xolasa aka bu. Mana oyna ko'targichlarimiz, qo'shini salonlarimiz, mana yoppa ko'rinishlari. Avtomat korobka ushbu avtomashinamiz. Tak, uchuk kabi yon motor ekan-da. Uchuk kabi yon motorimiz. Tak, davernisi beraverasizmi aka? Xudo xolasa, xo'p bo'ladi. Dokumentimiz yetib turadi-da, xudo xolasa. Gidravlikamiz, konditsionerimiz, akkumulyatorimiz yaxshimi xudo xolasa? Yaxshi, yangi akkumulyator deyilyapti. Gazimiz qanaqa endi? Yevro to'r ekan-da, propan ekan-da. Xo'p bo'ladi. Tak, motor rasotimiz yo'q, umuman xolisi ishi yo'q-a. Kraskasi qanaqa aka buni? Kapotda bor, buferda bor. Kapotni ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, bexijolat xudo xolasa. Xo'p, orqalarini ko'rib olsak, balonlarimiz mana yaxshi holatda. Tak, orqalari mana. Yopiq ko'rinishlari, sensor indikatorlarimiz o'rnatilgan. Xo'p, deganda nechtalik propan aka? 61 talik propan motorimiz. Balonimiz. Bu orqalarda kraskamiz qanaqa aka? Bu yerda, bunda ham bu yerda orqada. Ichiga o'tmaganmi, oldoqamiz butunmi? Bexijolat-a, xudo xolasa. Narxini qancha so'rayapsiz aka? Narx qimmat aka. 12 ming kami bor. Aka, naqsan emas. 10 ga bitib qilsak bo'ladimi? Xudo xolasa, qanchani ko'rdi sir bo'lmasa aka? Birinchi bozor, boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q, bo'lib berish variantga kelishiladi. Misol uchun 5000, 7000 berib turib qolgan variant qilsa bo'ladimi? 1 yilgacha. Telefon qilishsang, kelishaveramiz. Xudo xolasa, 0 dan ham so'rachi degan obunachilarimiz bo'ldi-da, undan ham imkoniyati bormi aka? Telefon qilib ko'rishin. Telefon qilaveringlarchi do'stlar, kelishib olishimiz ham mumkin ekan, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga ilojisi bor, a? Ilojisi bor. Bank orqali bitsak buni ham ilojisi bor, xudo xolasa bo'ldi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'lasiz.